Farg'ona viloyatida ayol o'z kundoshining farzandini qasddan o'ldirishga urinadi. Lekin baxtli tasodif tufayli bola tirik qoladi. Voqeaning to'liq tafsiloti farg'onalik muxbirimiz Islom Nishonov tayyorlagan lavhada. Voydalik fuqaro Yigitaliyev va turmuş o'rtog'i Yigitaliyev bilan o'zaro oilaviy kelishmovchilik sababli norasmiy ajrashishadi. Turmuş o'rtog'i fuqaro Jo'raxonovani bir nafar qizi bilan birga shar'iy nikohga olib, u bilan birga yashab kelganidan g'azablanib, Jo'raxonovadan qasd olishga qaror qiladi. Kundoshining 2012-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan qizi Fayzullayevani qasddan o'ldirish maqsadida u ta'lim olib kelayotgan Voyda tumanidagi 2-chi umumta'lim maktabiga kelib, dars mashg'ulotlaridan uyga qaytib ketish vaqtini turadi. Maktab binosidan chiqib kelgan voyaga yetmagan qizchani go'yoki onasi chaqirayotganligi haqida aytib, uni aldab, tuman markazidan yo'lovchi avtomashinaga o'tirib, Voyda tumani maslahat mahalla fuqarolar yig'ini Chirkay qishlog'iga olib boradi. Shu hududdan oqib o'tuvchi Norin Farg'ona kanalidan suv oluvchi Oyimtarra arig'i yaqiniga olib kelib, uni ojizligidan foydalanib, boshiga tosh bilan bir marotaba urib, eni 3 metr, chuqurligi 2 metr keladigan suv to'la oqayotgan ariqqa tashlab yuboradi va hodisa joyidan qochib yashirinadi. Ushbu hududda faoliyat yuritib kelayotgan fermer xo'jaligi ishchisi Yangiyev va boshqalar voyaga yetmagan qizchani ko'rib qolib, uni o'z vaqtida qutqarib, suvdan olib chiqishganligi sababli hayoti saqlab qolinadi va Yigitaliyeva o'ziga bog'liq bo'lmagan holda voyaga yetmagan Fayzullayevani qasddan o'ldirish jinoiy qilmishini oxiriga yetkaza olmaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Voyda tumani sudida mazkur holat yuzasidan ochilgan jinoiy ish ko'rib chiqilib, qonun buzarga jazo muqarrarligi ta'minlandi. Sud Yigitaliyevani O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 37-chi moddasining 2-chi qismi bandi bilan aybdor deb topib, uni ayolligini, aybiga iqror pushaymonchiligini, muqaddam sudlanmaganligini, jabrlanuvchi davosi yo'qligini hisobga olib, unga nisbatan 57-chi moddani qo'llab, u ayblanayotgan modda sanksiyasida nazarda tutilgan eng kam jazoni ham kamroq jazo tayinlashni topib, unga 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Er-xotinning urushi doka ro'molining qurishi bo'lsa qani edi. Ikki tomon o'rtasidagi kelishmovchilik alamli tus oldiki, kasriga voyaga yetmagan qiz falokatga yo'liqdi. Yaxshilarning ko'magi bilan u omon qoldi. Bugun aksariyat mudhish jinoyat va huquqbuzarliklar aynan oilaviy kelishmovchilik ortidan kelib chiqayotganligi achinarli hol. Xulosa o'zingizdan. Islom Nishonov, Mahmud Niyozov, Farg'onadan.